Xo'sh, biz davom etamiz. Assalomu alaykum qadrli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari va bizni kuzatib borayotgan YouTube kanalimiz foydalanuvchilari. Bugungi videoda sizlar bilan Vite texnologiyasi haqida gaplashamiz. Vite o'zi nima? Vite orqali qanday qilib React application ochsa bo'ladi? Vite ni qanday qilib React ishlatsa bo'ladi? Va Vite texnologiyasining imkoniyatlarini ushbu videoda ko'rib o'rganib chiqamiz. Xo'p, Vite texnologiyasi bilan sizlar bilan tanishishni boshlaymiz. Bugungi kichikgina mana shu prezentatsiyamiz orqali men Vite texnologiyasini tushuntirib berishga harakat qilaman sizlarga va mana shu kichik prezentatsiyani sizlar bemalol videomizni descriptionni, ya'ni opsiyasida joylashgan link orqali kirib bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Mana shu prezentatsiyamiz linkini videoni opsiyasida qoldiraman. Bemalol kirib foydalansanglar bo'ladi. Xo'p, Vite nima? Vite texnologiyasi Avenue tomonidan ishlab chiqarilgan va zamonaviy web applarni ishlab chiqish uchun ishlatiladigan front-end ish quroli. Vite engine chiqqan paytlari faqatgina Vue.js texnologiyasini qo'llab-quvvatlagan, ya'ni Vue.js uchun ishlatish mumkin bo'lgan, faqatgina Vue.js uchun. Yarim yil avval, adashmasam, yarim yilcha avval Vite texnologiyasining ikkinchi versiyasi chiqqanda yaxshi bir yangiliklar qo'shildi. Bularga misol keltiradigan bo'lsam, Vite texnologiyasi avvallari Vue'ni qo'llab-quvvatlagan bo'lsa, endi esa Vite texnologiyasini Vanilla JavaScript, SVLT, React, Pre-React, Lit Element kabi texnologiyalarga ham ishlatsa bo'ladi. Avvallari esa bu imkoniyat yo'q edi. Va qulayliklari, Vite texnologiyasining qulayliklari shundaki, hot module replacement bor, ya'ni bu barcha turdagi modullarni to'liq yangilashini talab qilmasdan ish vaqtida shu o'zgarishlarni yangilashga imkoniyat hosil qiladi. Yana shu bilan birga rollup bor. Rollup bu JavaScript moduli hisoblanadi. Bu modul kattalashtirish mumkin bo'lgan foydalanilmagan kod qismlarini dasturdan olib tashlaydi va bu jarayonda esa tree-shaking degan usuldan foydalaniladi. O'zi umuman olganda modulni kodingizda yanada samaraliroq ishlatishiga, saqlanishiga imkoniyat hosil qiladi. Va shu bilan birga mana Vite ham o'zining platformasi bor, rasmiy veb-sayti Next Generation Frontend Tooling, vitejs.dev deb kiradigan bo'lsanglar, rasmiy veb-saytiga kirsanglar bo'ladi. Mana bu joyda ham mana o'zining imkoniyatlarini, qulayliklarini keltirgan. Instant server start, ya'ni tezroq server ishga tushadi boshqa texnologiyalarga qaraganda. Light fasting HMR, ya'ni hot module replacement bor. Rich features, ya'ni sizlar bemalol Vite texnologiyasi TypeScript, GCX, CSS va boshqa imkoniyatlarni qo'llab-quvvatlaydi. Optimized build, universal plugins, rollup kabi superset pluginlar bor va fully typed APIs. Ya'ni sizlar bemalol TypeScriptni Vite'da TypeScriptdan ham foydalansanglar bo'ladi. Shunaqa gaplar. O'zini shu rasmiy veb-sayti bor, qanday qilib ishlatish, uning imkoniyatlari haqida ma'lumotlarni mana shu veb-saytga joylab qo'ygan. Xo'p, biz hozir sizlar bilan endi Vite texnologiyasini ishlatgan holda React dasturini ochishni o'rganamiz. Keyin esa React dasturimizni ochgandan so'ng esa biroz ozgina fayllar strukturasi bilan tanishib chiqamiz. Deyarli fayllar strukturasi o'zgarmaydi. Bir ikkita o'zgarishlar bor. Create React app ga qaraganda Vite texnologiyasida biroz fayllar strukturasida o'zgarish bor. Lekin vazifalari o'sha. Xo'p, keyin esa darsimizning oxirida esa Vite texnologiyasida ochilgan proyektimizni qanday qilib build qilishni va u build qilingan proyektimizni serverga yuklashni o'rganamiz. Xo'p, birinchi navbatda biza push R tugmasini bosamiz va cmd deb kiramiz. Ya'ni komanda sirasiga kirib olamiz. Va komanda sirasiga kirib olganimizdan so'ng nima qilamiz? Birinchi navbatda o'zimizga kerakli bo'lgan diskni tanlab, kerakli bo'lgan fayllarni tanlab olamiz, papkalarni. Xo'p, 2.d diskni o'tib olaman, cd qilaman va men o'zimga kerakli bo'lgan papkani tanlayman. Sababi ushbu tanlangan papkanda men Vite proyekt ochaman. Xo'p, cd technology deyman. Enter, cd probel tab tugmasini bosib fayllarni tanlasam bo'ladi. Xo'p, bizda web papka bor. Va web papkaning ichida esa men bitta papka hosil qilaman. mkdir deyman, mkdir probel tashab, bo'sh joy tashab, Vite tutorial degan papka hosil qilib olaman. Xo'p, bizda Vite tutorial degan papka hosil bo'ldi. Endi cd qilib shu papkani men belgilab olaman. Xo'p,
Vite tutorial. Va mana shu Vite tutorialimiz ichidan esa mana bu npm init Vite degan komandani yozib, kerak bo'lgan package, ya'ni proyektimiz nomini va packagelarni tanlab, proyektimizni ochib olamiz. Xo'p, buning uchun yozaman npm init Vite deb enter bosaman. Hop, biroz kutamiz va ushbu jarayonda albatta esingizda bo'lsa internet bo'lishi zarur. Bo'lmasa internet bo'lmasa proyektingiz ochilmaydi. Hop, proyektimizning nomini o'zgartirsak bo'ladi yoki shunchaki enter bosib mana shu Vite projectligicha qoldirsak bo'ladi. Xohlasanglar o'zingizlarning proyektingizning nomini yozib qo'ysanglar bo'ladi. O'zingizlarga qulay qilib, men hech qanaqa proyekt nomini yozmayman, shunchaki enter bosaman. Hop. Qaranglar. Bizda endi so'rayapti select app framework, ya'ni Vite'ni qanaqa framework uchun ochasiz deyapti. Birinchisida vanilla JavaScript, oddiy JavaScript bu, Vue, bu uchun ochsak bo'ladi, React, Proyekt, Lit yoki SVLT ga ochsak bo'ladi. Bizga React kerak. Reactni belgilaymiz. Mana bu tepada strelka bilan pastga bosadigan bo'lsanglar, bemalol frameworklarni tanlasanglar bo'ladi. Hop, Reactni tushiraman chiziqchani va enter bosaman. Hop, endi esa bizda React va React TS bor. React bu oddiy JavaScriptli React, oddiy React application. React TS esa bu TypeScriptga ega React application. Bizga oddiy React kerak. Agarda sizlar TypeScriptda yozadigan bo'lsanglar, Reactni umuman Reactda TypeScript ishlatadigan bo'lsanglar, ko'proq uni React TSni belgilab, React TypeScript proyekt ochsanglar bo'ladi. Bizga React kerak, enter bosamiz. Xo'p, bizda oddiy proyekt hosil bo'ldi. Endi proyektimiz uchun kerakli bo'lgan dependencies, ya'ni packagelarni, notebooklarni, umuman kutubxonalarni o'rnatib olamiz. Buning uchun men shu papkamizga kirib olaman, Vite tutorial ichidagi hosil bo'lgan papkamizga, Vite proyektimizga. Hop. cd probel Vite projectni tanlayman. Tab tugmasini bosib qolman. Mana bu papkalarni belgilashi savol tug'ilishi mumkin. Qanaqa qilib papkalarni belgilab olasiz degan. Shunchaki tab tugmasini bosadigan bo'lsangiz, cd probel tab tugmasini bosadigan bo'lsangiz, papka chiqadi. Enter bosamiz va keyin bu joydan biz albatta mana dasturimiz hozir ochilgan. Mana bunday komanda chiqadi. Dasturimiz ochilgandan so'ng done now run degan komanda chiqadi. Keyin esa dasturimizga o'tib npm install komandasini yozamiz. Keyin esa bizda o'rnatib bo'lingandan so'ng esa mana bunday xabarlar chiqadi va yangi komanda kiritish qatori. Hop, npm install yozamiz. npm install. Enter. Hop, pastroq o'chaman va bizda kerakli bo'lgan kutubxonalar o'rnatilmoqda. Ko'rdinglar? Juda tez bo'lyapti Vite texnologiyasi. Umuman Vite orqali proyekt ochadigan bo'lsanglar, qisqa fursatlar ichida proyektinglar ochiladi. React appga qaraganda ancha tez. Xo'p. Bizning dasturimiz o'rnatib bo'lindi. Endi nima qilamiz? Endi biz sizlar bilan npm run dev qilamiz. Ya'ni npm run dev komandasi orqali bizni Vite proyektimizni serverda ishga tushirsak bo'ladi, lokal hostda. Enter bosamiz. Yaxshi, bizning Vite texnologiyamiz, Vite proyektimiz serverda ishga tushdi. Endi brauzerga o'tib, localhost 3000 ni yozamiz. 3000 ni yozamiz, localhost 3000. Va mana bizda Vite proyekt ochildi. Zo'r. Mana Vite app faqat sal boshqacharoq ko'rinishlari. Hello plus React, endi bizda mana counter bor va boshqa linklar, tekstlar. Xo'p, yaxshi. Mana bu komanda sirkani yopib bormanglar. Yopib boradigan bo'lsanglar, mana bu local hostinglar o'chib qoladi. Shu sababli buni pastga tushirib yuboramiz. Xo'p, men papkaga o'taman va proyektimni VS Code'da ochib olaman. Mana ochildi Vite applicationimiz. Xo'p, deyarli ozgina farq qiladi Create React app qilishga qaraganda. Create React app qilib React proyekt ochganingizda albatta sizlarda public papkasi bo'lardi. Esingizda bo'lsa, node modules, public, src. Bizda esa public papkasi yo'q. Faqatgina src bilan node modules va qolgan papkalar bor. Va index.htmlimiz public papkada joylashardi. Bu esa src dan tashqarida turibdi. Xo'p, src papkamiz ichida mana JSX file, app.jsx file, app.jsimiz, main.jsx bor, index.js bo'lardi. Esingizda bo'lsa, oddiy React proyektda bu index.js fayl bo'lardi. Bunda main.jsx turibdi Vite'da. Xo'p, keyin bizda packages-on Vite config file, bu config fayllarimiz, Vite'imizning config konfigurasi.
packageson va packageson ham biroz farq qiladi. Defensivesda faqat React va React'on bor. Oddiy React proyektda esa biroz yana boshqa packagelar qo'shilgan. Va mana skriptlar Vite, Vite build, Vite preview va hokazo. Index.css va app.js6 boshlang'ich kodlar va notebook papkamiz. Boshqa farqlari yo'q. Index.html ga o'tadigan bo'lsak, bizda faqat index.html da mana script bilan div root idli divimiz bor, bo'ldi. Boshqa yana ortiqcha kommentlar, hit qismida esa meta taglari yo'q. React proyektda esa yana juda ko'p kodlar bor edi HTML da. Xo'p, kelinglar endi app.jsimizni o'zgartirish kiritmaymiz hech qanaqa. Shunchaki Vite proyektimizni build qilib serverga yuklab ko'ramiz. Packageson terminal ochaman. Ochilishi kerak hozir. Xo'p, npm run build qilaman. Enter bosdim va bizda build bo'lmoqda. Juda tez bo'ldi. Mana this ham papka hosil bo'ldi. React esa build ham papka hosil bo'lardi desinglar bo'lsa. Xo'p, endi men biron bir Netlify kira qolaman. Netlify.app Netlify ga kirib men mana shu build papkani to'g'rog'i this papkani yuklayman. Xo'sh, sites pastroqqa tushaman va keyin esa mana shu this papkani men shu joyga yuklayman. Bizda proyektimiz yuklandi, ochamiz. Mana Vite app. Counter bor, mana bu joyda counter bemalol bosib ishlatsangiz bo'ladi. Mana konsolda ham ochib ko'ramiz. Elements, id root app va bizda header qismida ichida kodlarimiz joylashgan. Umuman olganda ancha toza, zo'r HTML qism ham. Hammasi shu joyda. Va mana hech qanday yana bir narsa zo'r shunda Vite'da sizlar hech qanday komponentlarni bemalol sourcedan ko'ra olmaysizlar, faqat minify bo'lgan turni ko'rsanglar bo'ladi. Mana JS, CSS va hokazo fayllarni. React proyektda esa masalan mana o'zimning veb saytimga kiradigan bo'lsam, React ko'tarilgan veb saytim johirdev. Mana masalan hozir buni kodini ko'ramiz. Mana sourcesga kiradigan bo'lsanglar, statikdan tashqari men yana boshqa papkalarni ko'raman va mana bu statik ochadigan bo'lsam, men boshqa komponentlarni, ya'ni saytda ishlatilgan komponentlarni ko'rsam bo'lardi va uning kodlarini ko'rib turganlaringiz. Bemalol kirib kodlarni ko'rsam bo'lardi. Vite proyektda esa unday emas. Mana assets turibdi, faqat bo'ldi. Keyin mana index fayl bor, HTML fayl bor, bo'ldi. Qolgan mana bu JavaScript fayllar esa minify ko'rinishda keltirilgan. Bu ham bitta yaxshi. Ya'ni saytlarning kodi shunchaki open source bo'lib ochiq tarzda turmaydi. Shu tarafi ham bir tomondan zo'r. Mana HTML qism, oddiy React'da tuzilgan veb saytda HTML qismi, bu esa Vite'da tuzilgan HTML qism. Ancha farq qiladi. Xo'p, Vite ishlatishga keladigan bo'lsak, unaqa qiyin emas. Deyarli bir xil desam bo'ladi ishlatish React bilan. Agarda sizlar React'ni yaxshi biladigan bo'lsanglar, bemalol komponentlarni ochib app.js ga ulasanglar bo'ladi, bemalol xohlagancha o'zgartirishlar kiritsanglar bo'ladi. Masalan, mana bu div ochib tashlayman. Shunchaki div ochib, birinchidan h1da hello Vite plus React deb yozib qo'ysam ham bo'ladi masalanda endi. Xo'p. Mana xohlagancha o'zgartirish, xohlagancha narsani qo'shsam bo'ladi, xohlagan narsani ishlatsam bo'ladi. Bo'lganda Vite ham ancha qulay. Nimaga men Vite sizlarga video qilib chiqarishga qaror qildim? Sababi Create React app qilib React proyekt ochishga qaraganda ancha Vite samarali va tezroq ishlaydi va ko'pgina imkoniyatlari bor. Hali aytib o'tgandek rollup, hot modules replacement bor. Bo'lganda ancha zo'r va ko'pgina packagelarni, imkoniyatlarni qo'llab-quvvatlaydi. TypeScript, CSS, boshqa va hokazo. Xudo xolasa keyingi videolarda yanada chuqurroq to'xtalishga harakat qilaman. Ushbu Vite texnologiyasi bo'yicha biron bir proyektlarni ko'rsatib qilib berishga ham harakat qilaman Vite'da. Nasib bo'lsa, bugun sizlar bilan esa Vite haqida tushunchaga ega bo'ldik. Vite nima ekanligi, uning imkoniyatlari va Vite orqali qanday qilib React proyektni ochishi va Vite'da sozlashni ko'rdik. O'ylaymanki, ushbu video sizlarga foydali va qiziqarli bo'ldi. Agarda foydali bo'lgan bo'lsa, albatta videoga like bosib, qo'llab-quvvatlanglar va ushbu texnologiya haqidagi fikringlar va izohlarni albatta kommentariyada yozib qoldiringlar.
Xudo xohlasa har birini o'qib chiqib javob berishga harakat qilaman. Hozircha shular edi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha